Videoni bitta ko'ringlar-da. Shou qiladigan bo'lganimda, ana bu Saturn, Odil, Tayson deganlaring mana oyog'imni tagida yurardi, bilasadim. Xalqimga, muxlislarimga, xudo xohlasa, borku, shunaqa достойный, xudo xohlasa, qonli qonli janglar ko'rsatish. Mana manda o'sha. Man urush qanaqa bo'lishini o'rganmoqchiman. Jang qilish, бой ga chiqish orzuyim meni. Mana menga o'rgating. Tayson, Saturn, Odil, Gold deb turib adreslarga rosa noto'g'ri gaplar. Vaholanki men bu bolani tanimayman. Man qabul qildim. Достойный мужик lik haqida juda ham ko'p gapiryapti bu bola. История mga telefon raqam и zalda adresini qo'yib qo'yaman. Qani, anavi достойный мужик bo'ladigan bo'lsa, haqiqatda kelsin, sport nimaligini menga o'rgatsin. Faqat bitta kichkina sharti bor. Jangni natijasi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar internetga qo'yiladi. Kelishdikmi? Videoni egasiga jo'natib qo'yinglar. Man tayyorman. Man birinchilardan qabul qildim.